Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana sizlar bu tomonimizni ham yakunlab oldik. 3 ta tomon fasad qismimiz tugadi. Ya'ni 2 kvadratdan katta bo'lgan joyimiz hozir hali gazxonamizga ish davom etyapti. 9 aprel 2023 yil bugun. Arzi 25 mingdan ustun haqqi bo'lyapti metr kvadrati. Har xil tiplar 8-9 ham yapti, pasti 4 cm. Devor tepasi qo'shilgan. Poxsa bo'lgan, tepa qismi g'ishtirilgan. Mana atkos qismlari ham 100% tugadi ishimiz. Mana pravelar chuqur berdik. Hozir travertin bo'ladi usti buni. Ushtirish qoladi buni mana shu ko'rinishda. Sababi ustalarimiz talablariga binoan qilindi. Shu zakazimiz Qashqadaryo viloyati tumanida. 5 tonna sement oldik. 4 tonna ishlatdik, mana 1 tonna yana keldi. Mana bu qismimizga. Ha, bu xonamizga. Bu ham shunga turib ketadi. Ertangdan tushamiz bu xonaga, mehmonxona 7 ga 3lik bu ham. Mix qoqib, mana bu suvoqli joylarga qilib beriladi. Bu tomonni g'ish tomonlari shart emas. Eshik quriladi, eshiklarimiz kelgan. 600-650 dan olingan MDF eshiklarimiz. Va mana bu ayvon qismimiz ham ishga turib bo'ladi. Mana bu yerga g'isht teramiz, eshik qo'yiladi. Eshik quramiz, buni olib tashlaymiz, mana bu yerga qurilgan. Va bu ichki qismi to'liq tugadi, mana bu yuza qismi ham faqat chista bo'yoq qo'ygan. Mana gaz qonog'imiz 5x3lik. Mana bu qismimiz chornovoy ishi bor hali. Mana jilkalar tashlangan. Akvalon chista bo'qilinadi. Hali ulgurmadik, mana bu tomonlarimiz ham bor. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. 350-400 kvadrat atrofida ishga turganmiz, davom etyapti. Hozir ayvonimiz va bitta xonamiz qoldi. Mana shu yerimiz qoldi. Bu qismimiz tugadi, ichki qismi. Va bu qismimiz ham chista bo'yga tayyor bo'lgan. Akvalojini jilka tayyorlangan atvis. Bular simmiq shart emas, suvoqli joylar qilindi. Viloyatlarga ham zakaz olamiz hozir. Dehqonobod Samarqanddan chiqqan ishimiz, imkon qadar ramkalarni qurdik. Alohida hisoblanadi u. 60-70 ming atrofida ramka, eshiklarimiz 100 ming so'm bilan qurish. Hozir ko'rsatib o'tamiz azizlar. Eshiklarimiz kelgan, MDF eshiklarimiz. 600-650 ming atrofida olingan, mana shu ikkov bir joyga olingan, 1,2 ming so'mga. Pokovka qilingan, mana hammasi kalitlar bilan qo'yilgan, hali quramiz buni. Va bir tonna sementimiz ham keldi mana. Standart 350 markali, sifat juda ham zo'r, 54 mingdan qopi bo'ladi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting, yangi videoroliklarda ko'rishguncha. Har kuni yangi svetch bitta chiqarib boramiz, qurilish materiallari, usta haqqi, ish jarayonlari, narxlar haqida aytamiz. Savollar bo'lsa yozaveramiz. Kanalni muhim bo'lsangiz obuna bo'ling, like esdan chiqmasin. Mana eng katta qismlarimizdan biri. Tugatdik. Derazalar tozalanadi. Ko'p kishi kommentariya yozishi mumkin. Travelar chiqarib berganmiz, travetin bo'ladi. Tepa qismlarni ham bir qator ko'rsatib o'taylik.